Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan qattiqli pirog tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun 4 dona tuxumimizga shakarimizni qo'shib, mikserda yaxshi aralashtiramiz oqargunicha. Endi asta-sekinlik bilan smetana yoki qattig'imizni qo'shib boramiz bir osh qoshig'idan. Masalliqlarimizning aniq miqdori videoning ostida ko'rsatilgan. Shundan so'ng 6 osh qoshig'ida Üsümlük yağı ham qoşub yuboramız və pastdan yuxarıya qarab aralaşdırıb olamız. Endi çay sodamızga uksus qoşub onu aralaşdırıb olamız və masamızga qoşamız. Şunda çay sodanın açıq tamı ketadi. Barcha masanı yana bir bor aralaşdırıb endi un qoşuşdan boşlayımız. Bunu albatta elab qoşingiz kerak. Pastani yuqoriga harakatlantirib bir xil massa bo'lgunicha aralashtiramiz. Va qolipimizga bir tekisda yoyib chiqamiz. Tagiga qog'oz qo'yib, ustidan tabga ko'ra biz yong'oq ham qo'shib yubordik. Oz-ozdan bosib chiqamiz massamizni. Va 160 gradusda yarim soatda pishirib olamiz. Biz tabga ko'ra shakar kukunini ham ustidan sepdik. Mana azizlar, yumshoq pirogimiz tayyor bo'ldi. Bizni Nisholda TV'da kuzating.